Homiladorlikning 3-chi haftasi. Homiladorlikning 3-chi haftasi boshlandi. Bu hal qiluvchi va homiladorlikni rejalashtirishdan uning haqiqatda mavjud bo'lgan davriga o'tish pallasi hisoblanadi. Agar tuxum hujayra 2-chi haftaning oxirida urug'lanmagan bo'lsa, bu holda 3-chi hafta homila bo'lish uchun eng maqbul vaqtdir. Aslida ovulyatsiya 12-14 kunlari yuz berishi kerak edi. Akusherlik homiladorlikning 3-chi haftasi o'ta muhim davr hisoblanadi, chunki aynan shu vaqtda homila faol rivojlanishi hamda tuxum hujayra migratsiyasi ko'chib o'tishi boshlanmoqda. Uning maqsadi bachadon bo'shlig'iga iloji boricha tezroq kirib olib, uning devorga payvandlangan holda u yerda mahkam o'rnashib olish. Bundan tashqari, homiladorlikning akusherlik 3-chi haftasi urug'langan tuxum hujayraning bo'linishi boshlanish davri hisoblanadi. Tegishli ravishda bu paytda bo'lg'usi ona 2 egiz, hatto ba'zida 3 nafar egizakka homilador bo'lib qolishi mumkin. Albatta, bitta kichkintoy ota-ona uchun katta quvonch sababchisi, lekin ko'p homilali homiladorlik esa u ayrim noqulayliklar va jiddiy tibbiy nazoratdan talab etsa-da, butun oila uchun 2 hatto 3 barobar xursandchilik keltiradi. Homiladorlikning 3-chi haftasi sizning homilangiz hayotining eng birinchi haftasi hisoblanadi. Ovulyatsiya boshlangan paytdan buyon tuxum hujayraning spermatozoid bilan bachadon maychasida uchrashib olishi uchun bor yo'g'i 24 soat bor edi. Agar mazkur uchrashuv o'z vaqtida yuz bermasa, u urug'lanish imkoniyatini qo'ldan boy beradi. Shuning uchun homiladorlik 3-chi haftasining eng muhim voqeasi urug'lanishining o'zi hisoblanadi. Ushbu haftaning dastlabki kunlarida zigota bachadon maychasining boshlig'ida uning devoriga yopishmagan holda turgan bo'ladi. U o'zining bachadonga tomon yo'nalishtirilgan harakatini muttasil davom ettiradi. Embrion, ya'ni homila esa bachadon maychasi bezlaridan ajrab chiquvchi oqsil birikmasi va o'zining shaxsiy energiya zaxiralari hisobidan oziqlanib turadi. Bachadon bo'shlig'iga ko'chib va uning ichki qobig'iga tushib olgach, embrion bachadon devoriga, aniqrog'i endometriya qatlamiga cho'kishni boshlaydi. Bu jarayon implantatsiya deb ataladi. Agar hammasi muvaffaqiyatli kechsa, 3-chi haftaning oxirida embrion qulay va ozuqaboq muhit endometriya qatlamida mustahkam qaror topadi. Shundan keyin ona organizmi bilan homila o'rtasida mustahkam va ko'p tomonlama aloqa o'rnatiladi. Homiladorlikning 3-chi haftasi belgilar. Ushbu muddatda organizmda yaqqol ko'zga tashlanadigan o'zgarishlar deyarli kuzatilmaydi. Lekin ko'pgina onalar homiladorlikning 3-chi haftasida hayz oldi sindromi alomatlariga o'xshash simptomlarni o'zlarida qayd etishlari mumkin. Homiladorlikning 3-chi haftasida hatto ba'zi ayollardan ham ona uchun, ham homila uchun zararsiz bo'lgan ozgina ajralmalar chiqishi mumkin. Shuning uchun 3 haftalik homiladorlikni homilali bo'lish boshlanganligining alomatlarini ko'pincha yaqinlashib kelayotgan hayz ko'rish bilan ham chalkashtiriladi. Homiladorlikning muddati hali juda kam, bor yo'g'i bir necha kundan iborat. Mazkur muddatda bo'lg'usi ona odatda o'zidagi o'zgarishlarni hech ham sezmaydi. Lekin ayrim ayollar o'z sanalarida yangi hayot vujudga kelayotganligini sezganlarini aytadi. Balki bu sezgilar homiladorlik rejalashtirilganligi va u uzoq muddat kutilganligi sababidan uning dastlabki belgilarini orziqib kutish tufayli yuzaga kelgan. Lekin bo'lg'usi ona ko'pincha hatto 5-6 haftagacha o'zining holati to'g'risida gumonga ham bormasligi mumkin.